Ayol qizlar uchun ish taklifi. Lavozim: sotuvchi. Rabota Buxoriy Telegram kanalidan yangi ish taklifi. Med formalar sotiladigan magazinga sotuvchilikka ayol qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maosh kelishiladi. Yaxshi daromad imkoniyati mavjud. Ish vaqti suhbat asosida. Talablar: xushmuomala va chaqqon bo'lishi, mas'uliyatli va halol bo'lishi, sotuv sohasiga qiziqishi bo'lishi. Murojaat uchun telefon: +998 99 707 91 11. Manzil: Buxoro shahri, Xinchan klinikasi. Shu va boshqa vakansiyalarni o'tkazib uchun Rabota Buxoriy Telegram kanalimizga obuna bo'ling.